Nabataki lavhamız Jizzax viloyatining Zardor tumani haqida. Aniqrog'i kuni kecha tuman hokimligi mahalliy byudjetning 3-chi chorakda prognozdan oshirib bajarilgan qismidan 370 million so'mga Trailblazer avtomobilini xarid qilgan. Bu haqda Davletov.uz o'zining Telegram kanali orqali xabar tarqatdi. Mahalliy byudjet prognozdan oshirib bajarilgan bo'lsa-da 87 mingdan ortiq aholisi bor tuman hokimligiga pandemiya davrida mana shunday qimmat avtomobilni xarid qilish nega kerak bo'lib qoldi. Ushbu mablag'larni tumandagi yo'l, ichimlik suvi bilan bog'liq muammolarni hal qilishga yo'naltirsa bo'lmasmidi degan savollar yuzaga kelishi shubhasiz. Muxbirimiz Yorqin Sodiqov ayni savollar bo'yicha tuman hokimligi mutasaddilariga murojaat qilib, ularning fikrini o'rgandi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 5-oktyabr kuni tuman hokimi tomonidan bir dona Trailblazer xizmat avtomashinasi sotib olish maqsadida farmoyish chiqarilgan bo'lib, buning uchun 370 million 140 ming so'm mablag' mahalliy byudjetning 3-chorak daromadlar rejasidan oshirib bajarilgan qismidan ajratilishi belgilangan. Ushbu mablag' nima uchun tumanda yechimini kutib turgan masalalarga emas, avtomashina sotib olish uchun sarflangani borasida paydo bo'lgan savollarga tuman hokimi kasalxonada davolanayotgani, uning birinchi o'rinbosari xizmat safarida ekanligi sababli qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosar javob berdi. Hokimiyatda ihtiyoc bor edi, bitta o'rinbosarga, mahalla bo'yicha o'rinbosarga xizmat mashinasi yo'q edi. Bayaga ajratilgan mablag'ni ozroq qo'shgan holda xizmat mashinasi qo'shimcha olindi. Hokim minib yurgan Captiva avtomashinasi ta'mirdan chiqarilib, birinchi o'rinbosarga, mahalla bo'yicha o'rinbosarga, birinchi o'rinbosarga anoqdagi Lacetti avtomashinasi ta'mirlab berildi. Sentyabr oyi yakuni bilan, 9 oylik yakuni bilan byudjetdan ortilgan qismi 1 milliard 327 million so'm. Mablag' arttırılgan, ondan sarflanışı tıbbiyat birleşmesine mablag' o'tkazilib berilgan, pandemiya sababli maktab o'quvchilarini pandemiya paytida himoyalash uchun xalq ta'limi bo'limiga xavfsizlik vositalariga o'tkazilib berilgan. Undan tashqari temir daftardagi qiynalgan oilalarga yordam sifatida mablag' chiqarilgan. Ayollar daftari hamda yoshlar daftarini tashkil qilish uchun mablag'lar sarflangan. Adravat mahallasida hokimiyatni balansida bo'lgan binoni 2-chi qavatini uysiz yurgan, har yerda yotib yurgan 5ta oilani 250 million mablag' sarflab, uy-joy qilib topshirib, ularni kiritdik. Yangikent mahallasida suvni ta'minotini yaxshilash uchun yerga 67 million so'm mablag' o'zlashtirilgan. Yog'ingarchilik kunlarida xalq qiynaladigan 8ta ko'chani hashar yo'li bilan shag'allashtirib berish uchun yoqilg'i mablag' o'tkazdirib, qolgan ishlarni boshladik, shag'allarni tashib boshladik ularni. Albatta, hokim o'rinbosarlarining xizmat avtomobillari bilan ta'minlanishi ish unumdorligini oshirishga xizmat qiladi, lekin ta'kidlash joizki, 2020 yil uchun O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti to'g'risidagi qonunning 20-moddasida mahalliy byudjetlarning qo'shimcha manbalari birinchi navbatda ijtimoiy soha muassasalarining moddiy texnika bazasini mustahkamlashga yo'naltirilishi belgilab qo'yilgan.